Assalomu alaykum. Hammani ro'za Ramazon oyi bilan chachama ro'zani tutib turibsizlarmi? Yana bitta video qilib berdik. Mana shu oldinroq ham KGB usulda tarbiya qilayotgan bog'larimiz. Sortlar kelsa Real Tiago. Mana shu gullagan joyigacha 3-bargigacha. 4-bargini chiqardi mana. Yangi bog' qurmoqchi do'stlarimizga mana jo'natib beramiz gilosdan. Mana 4-bagda mana hosil mana 1,5, 1,80 joygacha mana shakllangan. Mana bu ham 1,80 mandan baland turibdi gullagan joyda. Bu yil endi 25 yozda mana shundan baqi yana gul katta bo'ladi mana. Shundan baqi gul katta, xudo xohlasa 26 ga to'la shu 3 metrga to'xtatgan, 3 metr joyga g'ich-g'ich gul bo'ladi xudo xohlasa mana. Mana shunaqa bog' qilish qilmoqchi bo'lsangiz bemalol murojaat qilaringlar.